assalomu alaykum qadrli suhbatdosh zebins ahmedovaman psixolog psixoterapevtman va siz uchun siz va oilangiz loyihasida bugun yana psixologiya ilmidan bir lavha ulashgim keldi bugun nartsis odam psixologik portretda va uning sevgisi degan mavzuda biroz ma'lumotlar beraman umuman olganda hech qaysi bir inson yomon inson emas hech qaysi bir inson ataylab shunaqa bo'lib qolaman demaydi ya'ni o'sha şey, aytaylik judayam qor ko'p joylarda nimaga hamma hayvonlarni tuki qalin bo'ladi chunki ular moslashadi o'sha sovuqlikka yoki aytaylik nimaga o'sha cho'llardagi tabiat va o'sha joydagi hayvonot nabodot dunyosi o'zgacha nimaga sababi o'sha qurg'oqchilikda yashashga moslashgan daraxt yashab qoladi o'sha sovuqlikda yashashga moslashgan odam yashab qoladi va uning bundan boshqa iloji yo'q shuning uchun ham insonlar kimdir sadist kimdir narsis kimdir mazaxist degan nomga ega bo'lib qolishgan lekin bu ularni aybi emas ular yomon odamlar ham emas faqat ular bilan ularni tanib olib ular bilan muomala qilishni ularni yaxshi taraflarini olishni ya'ni psixologiyani bilishni taklif etadi hozirgi zamon endi nartsis odam kim nartsist degani o'zi nima degani shu uh, bir uh, uzoq davrlarda bir podshohni o'g'li bo'lgan narsist degan u uh, o'zini yaxshi ko'rgan o'ziga mahliyo bo'lgan shu ertalabdan kechgacha shu -ke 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 oynaga qarab man go'zalman deb hamma unga voy san juda chiroylisan deb maqtayverishgan shuning uchun mana shu narsist degan atama paydo bo'lgan endi demak narsis odamlar o'ziga mahliyo bo'lib qolgan odamlar ekan ularni o'ziga xos xususiyati shunaqa ham bir qo'llab quvvatlaydigan ham bir mehr to'la shunaqa ham bir mehr ortiqcha oilada bu katta bo'ladida e, bu farzandlar ota onasi o'sha e, farzandini e, har taraflama qiyinchilik ko'rmasligi uchun harakat qiladi ota ona o'z farzandini tinimsiz maqtiydi tinimsiz iqtidorlisan deydi boshqalardan san yaxshisan deydi san mani suyanchig'imsan deydi san meni farzandimsan san shunchalik ham boshqalardan o'zgacha insonsanki sani bironta bir odam <tompa> ayblasa ishonmagin deb katta qilishadi bunday uh, farzand uh, maktabda juda o'ta yaxshi o'qishi mumkin juda yaxshi kiyinishi mumkin juda uh, chiroyli gapirishni bilishi mumkin va u ota onasini uh, maqtovi qurboniga aylanadi buning hayotida narsistni hayotida bitta narsa bor sovg'a olish maqtov eshitish rag'batlanish va E, o'sha şey, e, insonlarga e, san e, mani eng zo'r farzandimsan deyishiga o'ynab berish bunday odamlarni g'ami bo'lmaydi nimaga bitta g'am ko'tarib kelsa ota onasi сразу bartar men o'rtog'im bilan urishdim desa ota ona o'rtaga qo'shib o'rtog'ini joyiga qo'yib qo'yadida aytadi boshqa o'ynamay qo'ya qol deydi ha deydi sanga loqiqmas deydi o'qituvchi yomon desa o'qituvchi bilan gaplashib qo'yadi sen xato qilyapsan o'g'lim yaxshi o'qituvchi ham bir kun emas bir kun charchaydida yaxshi yaxshi deyishga o'tadi ya'ni bunday insonlar o'z farzandlariga hayotda moslashishga hayotda o'sha tanqidni ham ko'tara olishga ba'zi bir noto'g'ri gaplar gapirib qo'yganda o'zini o'zi tiklab o'shalardan qilgan xatosini to'g'rlab kechirim so'rab yoki o'zi uchun tanlab o'zi tanlab o'zi uchun rivojlanishga yo'l berma narsisga ota onasi hech narsa qilishga ruxsat bermaydi hamma narsani birgalikda qiladi narsis ota onasidan ajralmay go'yoki mana onani qornida yashasa nartsis ota onani psixologik qornida yashaydi narsisga narsistni gaplashadigan bitta tili bor u maqt uni maqtab qo'yish kerak unga yaxshi deyish kerak unga yoshligidan shu narsani o'rgat xuddi yoshligida ingliz tili o'rgangandek bola narsist bola ham xuddi shuni o'rgangan sen judayam iqtidorli iqtidorli bolasan sen katta muvaffaqiyatga erishishing kerak ya'ni iqtidorlisan erishishing kerak san boshqa bolalarga o'xshamaysan ulardan yaxshiroqsan sen boshqalardan qiynalmaysan chunki sani ota onang hamma joyda sani muammolaringni yechadi sanga yomon bo'lishi kerak emas yomon bo'lmaydi sen meni hayotimda asosiy odamsan deydi ota onasi sen faqat ota onangga ishon boshqalarga uncha ishonavermagin deydi boshqalar deydi sani yomon deyishi mumkin deydi boshqalar deydi sanga xato gapirishi mumkin lekin ota ona xato gapirmaydi shuning uchun faqat ota onangga ishon senga tanqid qilgan ota odamlar senga loyiq emas deydi shuning uchun narsiz juda katta narsalarga erishishi mumkin o'z xohishi bilan erishis shuning uchun narsiz juda ko'p maqtuvlar yaxshiliklar ichida yashashi mumkin lekin o'zim nima xohlayman degan gapni gapir shuni asosida o'ziga ishonchsizlik yolg'iz bo'lib qolganda ota onasi oldida turmaganda yengilishdan qo'rqish birov boshqalar uni haq demaydigan sen to'g'risan demaydigan auditoriyaga kirib qolganda xavotirlanish qo'rqib ketish men haqimda atrofdagilar nima deb o'ylaydi deyish va nartistni hayotda o'sha sevgisi shunaqa bo'ladiki voy munchayam yaxshi inson ekansiz degunicha u o'z sevgilisini ko'nglini olishni biladi shunchalik ham chiroyli sovg'a salomlar e'tiroflar bilan boshqalarni ko'nglini oladi u haqiqatdan unga mahliyo bo'lganda shu zahoti tashai mana nartistni hayotdagi qiladigan ishi ular oila quradi oila qurganda ham san yaxshisan deydigan maqtovchi bo'lishi bu oilani yashab ketishiga yordam beradi har doim narsislik turida tarbiyalangan bola bir oilaga -ge borganda ham masalan qiz bola turmushga chiqdi narsis yoki o'g'il bola uylandi u qaynota qaynnasidan qaynsinglisidan e, kuyov o'zi qaynota qaynonasidan maqtov kutadi san shun shundoq qilib qo'yding shundoq zo'r bo'ldi degan maqtov kutadi shu maqtov bo'lmadimi u o'zini yo'qotib qo'yadi nega bunday bo'lishi mumkin emasku deb shuning uchun o'ziga mahliyo bo'lgan insonlarni tarbiyalasangiz ular hayotda biroz mana mana shunaqa holatlarga kirib o'tadi qiynalishi mumkin shuning uchun nima demoqchiman farzandni maqtash kerakmi yo'qmi farzandni shaxsiyatini emas uni qilgan ishlarini e'tirof etish dalil bilan e'tirof etish kerak ya'ni mana shu daftarga bugun besh bet insho yozibsiz nimalar yordam berdi sabriz yordam berdi iroda jurat o'ylab ko'rish fikrlash qo'li og'rib ketgan bo'lsa ham yana oxirigacha yetkazaman deb inson oldiga qo'ygan maqsadlari mana mana shu haqida gaplashib dalil bilan farzandni e'tirof qilish mumkin lekin uni shaxsiyatini maqtaversangiz ya'ni quruqdan quruq san zo'rsan nima uchun zo'r u tagida dalili yo'q dalilsiz maqtov berdingiz albatta maqtov berayotganingizda uni tagida dalil bo'lishi kerak umuman maqtov Iı, va e'tirofni o'rtasida farq bor e'tirof bu dalil bilan va uni amallariga maqtov uni shaxsiyatiga va dalilsiz shuning uchun bugun siz, və, siz xaside, zibinsa, vaman, va sizning oilangiz loyihasida zeb ahmedovaman va farzandlarni qanday tarbiyalash kerak degan savolga javob berib narsistik psixologik portretga ega bo'lgan insonlarni qanday tarbiya olishi ularni hayot yo'li va muammolari va ular bilan chiqishish kelishish haqida gapirib o'tdim keyingi ma'ruza o'rta yosh krizisi haqida bo'ladi ya'ni ıı, har bir inson o'sha o'ttiz yetti qirq besh yoshni o'rtasida o'rta yosh krizisiga duchor bo'ladi mana shu o'rta yosh krizisi insonlarga nima beradi shu joyda qanaqa holatlar bo'ladi degan savolga javob beramiz zemis man sobachka uz psixolog z kanaliga ulaning va biz bilan qoling keyingi ma'ruzada o'rta yosh krizisi haqida ma'lumot tinglaysiz kuningiz xayrli o'tsin